Bu modelimiz соболь yoqali, капучино цвет da bo'lgan modelimiz. Длина si 60, yoqalari соболь, qizlar. Автоледи bu ham. Ёлка, спущенный model. Ikki yonida cho'nchagi bor. Ichlari astarli. Qo'l qismlari ham mana bunaqa ёлка bo'lib tushgan, chiroyli bo'lib. Yoqasi соболь. Мех imiz bo'lsa евро мех. Bemalol kelib, magazinimizga sifatini, качество sini ko'rib, o'zinglar kiyib, qarab, o'zinglarga yoqqanini tanlab, rahbar bilan savdolashib, narx navolarni chiroyli qilib kelishtirib olsanglar bo'ladi.